Jakuzi ideal holatda, yangigina. Podarkasiga bu osaydigan pardachasi bilan birga podarkachasiga ideal holati, yangigina. Ana ko'rishingiz ham mumkin. Hamma narsasi o'zida. Tak, motorlari ham, hamma nasos pasoslari ham hammasi o'zida. Yangigina, ideal holati. Gap yo'q holat. Bide hamma smesitellari o'ziga, bitta smesitelni o'zi uch yuz ellik, to'rt yuz ming turadi. Bu yoqdan nima qiladi? Tak. Hamma joyi zo'r, kamchiligi yo'q, juda ham kam ishlatilgan. Nima qiladi? Ana bu, ana, tak, bunisi bu yoqdan bu yoqqa yuriydi ana. Nimachasi? Suv beradigan joyi. Sharikovoy. Moslab oladi odam. Bular ham zo'r ishlaydi. Bular ham zo'r ishlaydi, kamchiligi yo'q. Ideal holati.